Muborak Ramazon hayiti kunlarida xalqimizga xos mehr-oqibat, ezgulik, xayr-saxovat kabi oliy janob fazilatlar yorqin namoyon bo'ladi. Shu ma'noda kuni kecha prezidentimiz ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga asosan jazo muddatini o'tayotgan hamda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 100 nafar fuqaro af etildi. Af etilgan shaxslarning 3 nafari asosiy jazodan to'liq ozod etildi. 43 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. 10 nafarining ozodlikdan mahrum etish jazosi yengilroq jazo bilan almashtirildi. Shuningdek, 44 nafar shaxslarga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi. Ozodlikka chiqqan shaxslarga esa muborak hayit ayyomini oila a'zolari bilan birga kutib olish nasib etdi. Jizzaxdan muxbirimiz Yorqin Sodiqov xabar qiladi. Davron Rabbimov 1978-yili Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumanida tug'ilgan. Diniy va dunyoviy bilimlarni puxta egallamagani sabab noto'g'ri g'oyalarni to'g'ri hisoblab yo'ldan adashgan. Xatolarni vaqtida anglagani, jazo muddati davomida berilgan ko'rsatmalarga amal qilib, ko'rsatgan ijobiy xulqi inobatga olinib, bugun prezident farmoniga asosan oilasi bag'riga qaytmoqda. Ilmim bo'lmagan, yoshlik qilib bilmasdan shu yovuz maqsadli onalarga aralashib qolganman, qattiq pushaymondaman shunga. Ancha shu umrim ham ancha o'tib ketdi. Farzandlarim ham katta bo'lib qoldi, hozir farzandlarimni o'qitish niyatlarim bor. Qolgan umrimda yaxshiliklar qilib niyat qilaman va harakat qilaman. Umidim shu. Hayot past balandliklardan, sinovlardan iborat. Sinovlarga sabr qilish, halol mehnat orqali ro'zg'or tebratish osoyishta hayotni ta'minlaydi. 1986-yilda Jizzax viloyatining Baxmal tumanida tug'ilgan Alisher Jurayev mo'may daromad ilinjida noqonuniy giyohvand moddalar oldi sotisi bilan shug'ullangani uchun jazo muddatini o'tayotgan edi. Bugun u ota-ona qadrini, farzandlar diydorini sog'ingan. Hayit bayrami arafasida qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligi, namunali xulqi uchun davlatimiz rahbarining farmoni bilan Alisherga ham af e'lon qilindi. Prezidentimizga rahmat. Shuncha bizlarga bir marta imkoniyat berib, kechirib, xudo xolosa yurtimizga, oilamizga kerakli inson bo'lib, farzandlarimizni yaxshi tarbiyalab, kelajakda shu tadbirkor ishini davom etkizib, mana shu prezidentimiz imkoniyatlar beryapti, shulardan yaxshi foydalanib, kreditlar olib, mana shu xatoni ikkinchi qilmaslikka, faqat yaxshilik qilishga va'da beraman. 31 sonli maxsus koloniyadan uyiga kuzatib qo'yilgan Alisherni yaqinlari quchoq ochib kutib olishdi. Ona mehri, farzandlar quchog'i Alisherning boshdan o'tkazgan kechinmalarini batamom yodidan chiqarib yuborgan bo'lsa ehtimol. Avvalo prezidentimizga ming rahmat, shularga ochiqlik yaratib qo'yganiga. O'g'lim qilgan xatoni shu nevaralarim endi bular qilmasin, unday chaqlarni ko'rgulik qilmasin. Barimiz ishib Xudoga shukr to'lib, mingdan ming razimiz. Shunisiga shukr, qanchadan beri keladi, mana keladi deb kutib o'tiribmiz. Farzandini uzoq kutgan ona qalbining bir chetida kelajak uchun yangi umidlar paydo bo'lgan bo'lsa ne ajab. Hayotda kishi tanlagan yo'l nafaqat uning o'zi, balki atrofidagilar taqdiriga ham ta'sir o'tkazmay qolmaydi. Shunday ekan, Alisherning navbatdagi qadamlari o'zi uchun ham, jamiyat uchun ham faqat ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'lishiga umid qilamiz.